Kinotime YouTube studiyasi taqdim etadi. Bizning kanaldan uzoqlashmang va boshqa kinolarimizni ham tomosha qiling. Ey xonim va ey janoblar, qarshi oling. Oliy janob, quvnoq, dilkash, bolalarning yoqimtoyi, mehribon qorbobo. Sizni yaxshi ko'ramiz, qorbobo. Tinchlaninglar, bolajonlarim, tinchlaninglar. Mahmadona qani? Shu yerdaman. Endi esa yangi yil ro'yxatlarini beringlar. Ro'yxat, ro'yxat. Aqlli bolalar ro'yxatini olib chiqing. Marhamat, aqlli bolalar ro'yxati. Endi quloqsiz bolalar ro'yxatini olib chiqing. Katta Elf Elmer, quloqsiz bolalar ro'yxat soqchisi. Yaxshi ham uni yilda bir marta ko'ramiz. Katta rahmat, Elmer. Bobojon, mana ro'yxatlar. Aqlli bolalarni va quloqsizlarni. Rahmat. Ro'yxatda tanish ismlar ko'p-ku. Ba'zilari har yili shu ro'yxatga kiradi. Bu yil ham ular sovg'aga ko'mir olishadi. Mayli, yaxshi gaplardan gaplashaylik. Xo'sh, qani? Bu yil orzulari albatta ushaladigan bolalarni bir ko'raylik-chi. Mahmadona qizim? Labbay bobojon. Ro'yxatga nima bo'lyapti? Albertga kim pianini sovg'a qildi? Jenga oshxona buyumlarini kim berdi? Kim meni yangi yil ro'yxatimni buzyapti? Zo'r kun bo'ldi. Anchagina bolaning orzusi ushaldi. Bugungi rejamiz 3000 tetelakni amalga oshirish. Juda g'alati ya. Kichkintoy puf bitta so'z aytdi-yu, jimib qoldi. Balki u haqiqiy ovozini topolmayotgandir. Haqiqiy ovozi qo'rqinchli deyishadi, ammo men bunga ishonmayman. Nima deysan bu onda? Mayli, bolalar orzularini ro'yobga chiqarishimiz kerak. Boshlaring! Rollarda Greg Bell, Daniela Monet, David Lewis. Haqiqiy yakka shohim bo'lganda edi. Judayam yoqdi menga. Arzimaydi. Qani yana bitta. Darren Norris. Haqiqiysi bo'lganda bormi? Ola qol, qizaloq! Qo'ya! Devin Dalton, Travis Turner, Mark Gibbon. Yaponiya-ku, qanday chiroyli! Daryl Rotary. Seni haqiqiy bo'lishingni xohlagandim. Yaxshi tilak! Qo'ya! Jonathan Stinson, Tony Fox va boshqalar. Yo'l tiqilinch bo'lmasa. Mana bo'lmasa. Tug'ilgan kunim eslarida bormikan? Tug'ilgan kuning bilan, Luk. Jangatingmi? Rohatlan, do'stim. Yiqilayotgan minora. Endi yiqilmaydi. Tasvirchi Gordon Berthel. Ertalabdan samarali ishladik. Tushdan so'ng ham mingtacha tilakni amalga oshiramiz. Hozirgacha biz... Simi, nazarimda ko'proq ishlab yuborganga o'xshaymiz. Tutsi to'g'ri aytyapti. Sehrli tayoqchamiz ham qizib ketdi. Quyga hit kelyapti. Pastga qaranglar. Hozir tilak tilashadi. O'g'ayna, o'g'lik ham og'ir ish. Bilaman, hammasi birdan qo'limda bo'lib qolganda bormi? Yomon odamlarni ham tilaklari amalga oshar ekan. Bilaman, bu haqiqiy o'g'lar emas, shunchaki yo'ldan adashgan, to'g'rimi? Kim bo'lishlardan qat'i nazar xursand bo'lishdi. Jim Dale'ga xush kelibsiz. Ssenariy muallifi Butch Hartman, rejissyor Savage Steve Holland. O'yinchoq yog'yaptimi?
yoki yer kurrasi o'qidan chiqqan u biz quyosh tomon uchmoqdamiz. Yo bu Timmy Turnerning ishimi? Mana Timmyning o'zi. 23 ga to'lgan bo'lsa ham g'irt yosh bolaning o'zi. Ehtiyot bo'l, Turner. Yangi yilda senga g'oyalarimdan birini sovg'a qilaman. Yangi yilingiz bilan, janob Kroker. Yo'lingizda qolmang, deydilar. Yangi yilga munosabatimni bilasizlar-ku, uni yomon ko'raman. Nega yomon ko'rasiz? Ko'rgani ko'zim yo'q. Bolaligim doim yangi yilda menga ayollar sumkasini sovg'a qilardi. O'ziga qaytarishimni bilganda. Shuning uchun. Shunarli. Ammo qorbobo ham sovg'a beradi-ku. Sovg'a? Qanaqa sovg'a? Qorbobo menga faqat ko'mir sovg'a qilgan. Shunchalik ko'p ko'mir olganmanki, shaharni 6 yil isitishga yetadi. Quloqsizlar ro'yxatida bo'lgan ekan. Nima u? Qandaydir blogmi? Yo'q, faqat sovg'a olishni istasang, bu ro'yxatga tushmasliging kerak. Meni bu ro'yxatdan chiqarishlari lozim hoziroq. Bu bema'nilikni bartaraf qilish uchun kim bilan gaplashishim kerak? Aytinglar. Eshitishimcha, qorbobo, bu ro'yxatni shimoliy qutbda saqlar emish. Yangi yilingiz bilan. Shimoliy qutb bema'nilik. U yer mavjud emas. Buni hamma biladi. Qutb ayig'i ham. Bilasizlarmi, o'zim uchun tilak tilamanman-ku. O'zim sovg'a ulashishni yoqtiraman. Hozir buni ayni vaqtda. Qanday chiroyli. Yangi yilni yaxshi ko'raman. Senchi Timmy? Albatta, zo'r-ku bu. Ayniqsa yordamchilaring yoningda bo'lsa. Sehrli sharchalar. Salom Timmy, salom Tuki. Dada oyi, salom. Salom janob Turner, Turner xonim. Bizni Timmyning ota-onasi deb aytaver. Faqat bizga Timmy uyiga qaytmoqchi deya ko'rma. Qaya, uyiga qaytmaysan-a, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, aslo. Qayta olmaysan, seni xonangni jasurlar g'origa aylantirganmiz. G'orimizni tortib olma, iltimos. Xotirjam bo'ling, uyga qaytayotganim yo'q. Xudoga shukr. Bu yerda nima qilyapsizlar? Men qorboboning kiyimini kiyib oldim. Men esa qor qizman. Yangi yilga mos kiyinibsiz. Yangi yil keldimi? Bu yil qorbobodan yaxshiroq sovg'a so'rayman. Yangi kompyuter. Men ham yaxshi sovg'a xohlayman. Muzqaymoq tortiq qiladigan sehrli pony. Uni o'zi yeydida tilla sochadi. Keyin tillani ham yeydida mototsikl beradi. Keyin hammamiz uni minamiz. Xayr. Ular dunyodagi eng zo'r ota-ona. Timmy Turner. Bu yerdamiz, darroz. Muammo chiqib qoldi. Katta muammo. Kimsizlar? Meni ismim Mahmadona. Birinchi darajali elf bo'laman. Bu esa hamkasbim Dingleday. Meni darajam yo'q. Mahmadona? Vonda? Kosmo? Dingle? Shoshmang, bir-biringizni taniysizmi? Afsuski taniymiz. O'tgan safar ko'rishganimizda pakanaroq edilar. Kimni pakana deyapsan? O'zingni kimoya qilmoqchi? Nima bu? Timmy Turner masxarabozlar va sharchalar bilanmi? Bas qiling. Demak, haqiqiy elfsizlar. Albatta. Maqsadimiz dunyodagi barchani baxtiyor qilish. Juda g'aroyibsizlar-da. Sizdek sehrli jonzotlarni har kuni ham ko'ravermaymiz. Kechirasizlar. Demak, haqiqiy qorboboni taniysizlarmi? Haqiqiy qorbobo? U bilan gaplashib, nomimni quloqsizlar ro'yxatidan o'chirtirishim kerak. Ancha muncha sovg'a qarz menga. Qani? Hozir. Yangi yilda Dinsdale'ga elflar tashrif buyursa-ya, zo'r ku. Sen o'rningda qolmagan bo'lardim. Qorbobo hoziroq seni ko'rmoqchi. Ahvolingcha taqsimi yo'qdir. Yetib qoldik. Tuti, pastga qara. Shimoliy qutb. Ajoyib. Zo'r. Shunga ham xursand bo'lish kerakmi? Tez bo'l chiqay, elflar bilan siqilib ketdim. Voy, buncha sovuq. Janob Turner, sizni kutayotgandik. Shimoliy qutbga xush kelibsiz. Sharchalar, elflar.
o'rtangizda qandaydir dushmanlik borga o'xshaydi. Nima bo'lgan o'zi? Hozir bir-biriga yaxshi munosabatda bo'ladigan payt. Bunga o'zlari sababchi. Nima qilibmiz? Hammasini sizlar boshlagansiz. Nima bu? Bu yangi ruhini generatori. U butun dunyoga quvonch hissini tarqatadi. Tezroq harakat qilish kerak. Bu yerda tartibga amal qilish zarur. Qorboboni kuttirmang. Shimoliy qutb rostdan bor ekanda. Qutb ayniqlari ham yordam bering. Ortimdan. Qorboboning ustaxonasiga xush kelibsiz. Buncha chiroyli. Bu yerda o'yinchoq yasashning yangicha usullari bilan tanishishingiz mumkin. Barchasi qonoqlikning so'nggi darajasida tayyorlanadi. Ana bu yerda boshqaruv markazi. U yerdan aqlli bolalar ro'yxati bo'yicha sovg'alar tarqatamiz. Ana bu esa sovg'alarni qutilarga joylaydigan asbob. Bir daqiqada 600 ta sovg'ani joylaydi. Nomi ham o'ziga mos. Joylovchi. Ehtiyot bo'l. Ajoyib. Bu nima? Tegma! Bu esa yer kurrasining meteostansiyasi. Uning yordamida ob-havoni kuzatamiz va mo'rilar o'lchamini aniqlaymiz. Qorbobo har bir uyga kirganda qornini qanchalik tortishni bilib oladi. Qoyil! Tegma! Timmy Turner! Qorbobo! Sen bilan gaplashib olishim kerak. Timmy Turner. Shimoliy qutbga xush kelibsan. Rahmat qorbobo. Sen Tutti bo'lsang kerak. Ismingni bilasizmi? Albatta. Qanday sovg'alar berganim ham esimda. Tekshirib ko'ramizmi? 9 yoshimda nima bergandingiz? Kimyo to'garagi to'plami va balet shippagi. Shundaymi? Qoyil, mengacha. 6 yoshimda nima sovg'a qilgansiz? Bu juda oson. Meteorit lazeri. Qizlar velosipedi. Suv shimadigan ishton. Shuningdek, katta qo'g'irchoq. Unda mana bu narsa nima? U bilan sovg'ani bezatamiz. Yur, Tutti. Qani, yuringlar. Qoyil, qorboboning ustaxonasi. Unga qarshilik ko'rsatish uchun o'zgarib olishim kerak. O'zimning sinalgan usulimdan foydalanish vaqti keldi. Yaxshi, endi elflarga o'xshab qoldim. Doktor, bu yerda nima qilyapsan? Menmi? Hech narsa. Men hamma elflar qatori ish qilyapman. Sen yangilardanmisan? Ha, janob. Elflar maktabidan keldim. Bu yerda shirinliklar, konfetlar, kulchalar bor. Yaxshi. Bug'ularni tagini tozala unda. Nima? Ko'p bo'ladi, janob. Ammo avval quloqlaring biznikiga o'xshamas ekan. Ularni uchlik qilishim kerak. Bir muammo tug'ildi. Unda tilak-tilangiz sehrli yordamchilarim bir zumda muhayyo qilishadi. Asl muammo ana shunda. Yilning shu faslida sen yordamchilaring ko'magida bolalarning tilagini amalga oshirsang, meni keragim bo'lmay qolyapti. Ularning nomaqilli bolalar ro'yxatidan o'chib bormoqda. Qorbobojon, bu haqda o'ylamabman ham. Shunchaki men sovg'a tarqatishni yaxshi ko'raman, xolos.
Bilaman, sovg'a tarqatish juda yaxshi ish, ammo sehr ishlatsang, yordamchilaring sehrli mavjudotlar. Mas'uliyati ham katta bo'ladi. Kechiring meni, qorbobo. Katta xato qilibman-da. Shoshmay tur. Mana bu shirinlikni ol. Mushkul ahvolga tushib qolganingda senga yordam beradi. Yo'q, senga yana bitta beraman. Rahmat. Bo'ldi, yetar. Endi tushunyapsanmi? Yangi yilda sovg'a olish muhim marosim. Mana bunga qara. Ular har bir aqlli bolaning uyiga yangi yil katta quvonch keltirishi uchun yil bo'yi tinmay ishlashadi. Kechiring, qorbobo, yana nimadir tiqilib qoldi. Uzr, Timmi. Qaniydi bu narsa hech qachon buzilmasa. Eshitdinglarmi? Qorbobo tilak tiladi. Qorbobo, bu ishingni bas qil, demadimi? U o'zini tilaklari haqida aytmadi. Yana ozgina. Qani unga hunarimizni bir ko'rsatib qo'yaylik. Shuni xohlayotgan bo'lsang, mayli. Bolalar nima bo'lyapti? Nima qilib qo'yding? Eflar ustaxonasi sehr ishlatasanmi? Musaybimiz yo'q. Yo'q. Baxtsiz hodisalarsiz o'tgan kunlar soni. Nima bo'ldi? Qorbobo, tuzukmisiz? Biror nima deng? Tuzukman, oyijon. Kulyapsizmi? Yig'layapsizmi? Qorbobojon, ahvolingiz qanday? Qorbobo? Kim u qorbobo? Men quyonchaman. Boshi qattiq lat yegan ko'rinadi. Kim ekanini unutibdi. Qachon o'ziga kelishini ham hech kim bilmaydi. Menimcha undan ham battar. Bu quyonning tajribalariga o'xshaydi. Tizim o'chirilmoqda. Tizim o'chirilmoqda. Tizim o'chirilmoqda. Tizim o'chirilmoqda. Tizim o'chirilmoqda. Tizim o'chirilmoqda. Yo'q. Nima bo'ldi? Ustaxonaning xavfsizlik tizimi ishlab ketdi. Qorbobo bo'lmasa ustaxona ham ishlamaydi. Hammasi seni deb bo'ldi, Timitjorner. Men aybdormanmi? Ha, sen aybdorsan. Bu men. Yurgen von Strangelman. Bu yerga qishki kiyimlarni targ'ib qilgani kelganim yo'q. Bu yerga yana bir bor Timitjornerning xatosini bartaraf etgani keldim. Aytgancha, yangi yilingiz. Yurgen, sovg'a. Qo'ydilar. Timitjorner, bir narsani aytmoqchiman. Yana bir bor qaltis ish qilding. Qoidalarga binoan 1225 bo'lim 10 bandga ko'ra, agarda inson yangi yilning muqaddas jismiga qarshilik qilib, uning o'z vazifalarini bajarishiga ma'nilik qilsa, unda monelikni ma'nilik dedi. O'sha inson muqaddas jism o'z holatiga qaytguniga qadar uning vazifalarini o'z zimmasiga oladi. Mayli, Yurgen, endi soddaroq qilib tushuntirib berchi. Yaxshi. Qorbobo o'ziga kelguncha sabzi. Timmi Turner. Sen qorbobo bo'lasan. Menman. Qorbobo bo'laman. Qo'ysangiz-chi? Bu kulgiliku. Mana shu yigitcha kimsan qorbobo bo'ladimi? Buni ishonmayman. Sen ishonasanmi? Kim aftini shunaqa burishtiradi, mana bunday qilish kerak. Sharja yaxshiroq o'xshatyapti. Men sendan yaxshiroqman. Bo'ldi, janjalni bas qilinglar. Sharchalar elflar bilan bir-bir dushman bo'lib kelishgan. Chunki sharchalar doim hamma narsani buzib yurishadi.
Bo'ldi. Maqsadga o'taylik. Timmi qorbobo bo'lish kerak ekan. Rostanmi? Qorbobonning qalpog'ini olib kelinglar. Agarda bu darozning gaplari to'g'ri bo'lsa-yu, qorbobonning o'rnini egallasang, ustaxona ishga tushib ketish kerak. Buni tekshirishning yagona yo'li bor. Kiy buni. Kızım işe düştü. Kızım işe düştü. İşledi. Kollarım geniş olmayman. Ama o joyni egallasin. Yangi yil yig'ilish yapti. Men ham yordamlashaman. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Minnatdorman. Bunga ko'nikishim kerak. Qorbobo o'ziga kelguncha. Ha, Kosmo va Vonda yonimda. Qorboboning yumushlari men uchun cho't emas. Bu ishni qanday bajaraman? Hech kim odamlar qanday ishlayotganini bizning Timmidek yaxshi kuzatib o'tira olmaydi. Sen bilan faxrlanaman. Xavf signali. Xavf signali. Elektr haqini to'lashmaganmi deyman? Nima bu? Bug'ular qochib ketmasligi uchun eshikni yopib yuring. Nima bo'lyapti, Timmi? Muammo tug'ildi. Nima gap? Timmi Tyorni qorbobo bo'la olmas ekan. Nega? Chunki u quloqsiz bolalar ro'yxatida. Unda buni olib ketaman. Nima, menmi? Ammo qanday qilib Timmi bu ro'yxatga tushgan? Balki u qorboboni o'ldirib qo'yay degani uchun tushgandir. Yo bo'lmasa u yangi yil kirmasidan bir qancha tilaklarni ro'yobga keltirib qo'ygani uchun kirgan. Yoki u kechasi tishini yuvmay yotgani uchundir. Voy, uzr, kechirasan. Bu muammo emas. Hammasini o'zim to'g'rilayman. Shunchaki Kosmo, Vonda va Puf meni nomimni bu ro'yxatdan o'chirsa bo'lgani. Bu juda oson. Charchaladi, qo'ldan kelmaydi. Bu oson ish deb o'ylashadi. Nahotki, unda seni osongina ko'mirchaga aylantirib qo'yaman. Nima bo'lyapti? Sehrli tayoqcham ishlamay qoldi. Meni tayog'imni ham kuch ketib bormoqda. Tezroq ketishim kerak. Mehmonlarim bor edi. Yangi yil ruhining kuchi pasayib qoldi. Shuning uchun shimoliy qutbning magnit maydoni sehringizni kuchini tortib oldi. Ha, mayli, mayli. Ismimni bu ro'yxatdan qanday o'chirsam bo'ladi? Buni faqat bitta yo'li bor. Tezroq aytdi. Seni hammasini qiladi. Bu meni xayolimga kelgan narsa emasmi? Ha. Elmer, katta elf. U hamma narsani ko'rib turadi. Bu ro'yxatdan kimnidir o'chirishga faqat uni haqqi bor. Juda soz. Men hoziroq uning uyiga boraman-da va ismini bu ro'yxatdan o'chirib tashlashini so'rayman. Bu oson ish emas, Timmi. Boshqalar ham urinib ko'rgan, ammo Timmi nimadir qilishi kerak. Yangi yilga 2 kun qoldi. Haqiqiy qorbobo hali ver o'ziga keladiganga o'xshamayapti. Men kichkina raqqosaman. Menga qaranglar. Men qorbobo oldida qarzdorman. Balki biron bir joyda qaysidir bola gapiruvchi qo'g'irchoq bo'lishini orzu qilib o'tirgandir. Yo'q, konstruktor demoqchi edim. Uni xayolini puchga chiqarishni istamayman. Buning uchun katta elf Elmerni uyga borish kerak bo'lsa boraman. Bir o'zim. Siz yolg'iz bo'lasanmi? Timmi hamma narsaga qodir. To'g'rimi, Timmi? Ha, bunda osoni yo'q. Elmerni uyi tomon yo'l xavfga to'la. Sen tasavvur qilganingdan ham xavfliroq. Bu bilan nima demoqchisan? A? Yo'lda o'lib ketishing mumkin, Timmi Tyorner. Sen bilan boraman. Bir jamoamiz axir. Men esa afsuski bora olmayman. Meni xavfga allergiyam bor. Sen ham borasan. Mayli, faqat tilimni yutib yuborishim mumkin. Voy. Bu kim bo'ldi? Janob Kroker, bu yerda nima qilyapsiz?
Ha, buni tarix o'zin. Yo'l mobaynida muzlab qolganim, bug'u tagini tozalaganim, ammo ishonaver. Mana bu qismi ayniqsa yoqmayapti menga. Ammo gap bunda emas. Bilasanmi? Men ham nomimni o'sha ro'yxatdan o'chirib tashlash uchun bu yerga kelishga majbur bo'ldim. Siz ham biz bilan bora qoling, unda janob Kroker. Yaxshi. Xo'sh. Sizlarga yo'l boshlovchi kerak bo'ladi. Murdalaringizni ham olib kelish kerak bo'ladi. Mana buni ham olib ketishingiz kerak. Xo'sh, endi qayerga yuramiz bolalar? Qo'rqma, Simmi, osongina topamiz. Elmerning uyi bu tomonda. Ha, bu tomonda. O'zim yo'l ko'rsatardim-ku, ammo sehrli tayoqcham kosmoning ko'rinmas qalpoqchasi kabi ishlamayapti. Panda, men bu yerdaman. U meni ko'rmayapti. Shimoliy qutbni besh qo'lday bilamiz degandingiz-ku. Bechora elflar, yo'l topishni ham bilishmaydi. Yo'g'e, nahotki. Sen esa, bechora sharcha, do'st topishni bilmaysan. Nimalar deyapsan? Men hamma narsani bilaman. Bo'ldi, bas qilinglar. Men nima qildim senga? Uni chalib yiqita olmayman-ku. Pakana bo'lgani uchun bo'ying yetmaydi. To'ppa to'g'ri. Nahotki. Tegmadi. Nimalar qilyapsiz axir? Uni qo'lida qor bor, uni tepa olmayman. Nima bu? Hech kim yo'q, Lucy. Har ehtimolga qarshi Timini cho'ntagiga berkin bo'lamiz. Bolalar, qarang. Ehtiyot bo'ling. Oyingiz bilan xayrlashib oling. Bu shirinliklar darasidan taqiqlangan o'rmonga o'tishning yagona yo'li. Jarlik juda uzun. Boshidan oxirigacha konfetlarning kuchli bo'lagiga to'la. To'g'ri, sen noto'g'ri harakat qilsang, obaki dondonga aylanib qolasan. Bilasizmi bolalar, balki bu yaxshi fikr emasdir. Narigi tomonda ko'rishguncha. Unda men ham o'taman. Bilasizlarmi? Umuman olganda, quloqsizlar ro'yxatida bo'lishni yomon joyi yo'q. Balki men afsuslanmasligim kerakdir. Ondan oys kelgandan beri bunchalik qo'rqmagandim. Ba'zan shunaqangi qo'rqinchli bo'ladiki. Eng qiyini shu bo'lsa qolgani cho't emas. Bu sayohat menga yoqyapti. Do'stlarim yonimda yangi yil bayramini qutqarish harakatidaman. Bu nima emas yomon. Tutti! Men yiqilganimdan ko'ra ular ketgani ma'qul. Sirpanchiq uchish bunchalik qo'rqinchli bo'lishini bilmagandim, Tyorner. Bu oxiri bormi o'zi? Hammasi joyidami? Jarlikdan quladik, taqiqlangan o'rmondamiz, Jimini ham yo'qotib qo'ydik, muzlab qoldik. Qolgan hammasi joyida. Kecham joyida emas, bizni bosib olgansan. Oh!
kushandasi emas deb umid qilaman. Daraxtning orqasida. Bu elflar kushandasi emas. Bu pingvinku. U Timini ko'rgan bo'lishi kerak. Meni pingvinlar gapirmaydi. Hozir bilib olamiz. Salom. Qalaysan pingvinjon? Nima qilyapti? Nima aloqa o'rnatmoqchi ekanini ko'rmayapsanmi? Yoki tomog'iga nimadir tiqilib qolgan. Esim kursin, axir tu tsepinglar tilini tushunadi-ku. Qoyil. U yana Niagara sharsharasidan snowboardni uchishni ham biladi. Juda sas. Bu nima uchun? Kechirasan, Dave, bu men aybim. Pingvinchasiga do'stlarimizni ko'rmadingmi degani, elf sen ustingdan kuldi deganiga o'xshaydi. Voy! Yo'q, u kulgani yo'q. Aslida u Timi qayerda ekanini bilmas ekan, ammo o'rmondan chiqish yo'lini ko'rsatarmish. Qoyil, juda sas. Nimani kutyapmiz unda? Bunisi nima uchun? Pingvinlar shunday omad tilashar ekan. Barakalla, pingvin. Qani yo'lga tushamiz? Timi bilan Krokerga ham omad kulib boqishiga umid qilamiz. Xavotir olmang. Bardam bo'ling, janob Kroker, sizni ushlab turibman. Yurner, oyim birinchi bor rasmimni ko'rganda nima deganini aytaymi? Bu yaxshi emas. Hammasi yaxshi bo'ladi, menga ishoning. O'limimdan oldin shuni aytib qolishim kerak. Aslida ko'zoynakning menga keragi yo'q. Shunchaki aqlli ko'rinish uchun taqaman. Endi esa, alvido. Yo'q, janob Kroker! Janob Kroker. Janob Kroker. Janob Kroker. Iye. Menga nima bo'ldi o'zi? Men ham ba'zi narsalarni tan olmoqchiman. Men yordamchilarimga mehribon emasman. Nahotki. Ish qilib Tutti omon bo'lsin-da, uni tezroq topish kerak. Tutti qaysi biri? Oyim muzlatgichga qamab qo'yganidan beri bunchalik sovuq qotmagandim. U tasodifan shunday bo'ldi degandi. Bu xayolimga kelgan narsami? Voy. Hey, sizlarga nima bo'ldi? Baqirganingizni eshitdik. Men ham eshitdim. Hatto bundan shakarim ko'payib ketdi. Biz baqirgandik. Aytingchi, sizlar chindan ham pechenyalarmiz? Albatta shunday. Bu esa bizning uyimiz. Sizdagi odamlarni anchadan beri ko'rmagandik. Xush kelibsiz. Bizga azor bermaysizlarmi? Nega azor berishimiz kerak ekan? Qo'ysang-chi, bizga ziyon yetkazganingiz yo'q-ku axir. Juda sos, men ismim Timi. Tepalikdan qulab tushdik. Do'stlarimizni ham yo'qotdik. Salom Timi, men Frankman. Do'stlaringni topishingga yordam beramiz. Yordam berasizlarmi? Albatta. Biz pechenyalar do'stlik nimaligini yaxshi bilamiz. Bilasanmi, Timi, biz do'stlarmiz. Bizning bor yo'g'imiz shundan iborat. Shu sehrli o'rmonda 1000 yildan beri inoqlikda yashaymiz. Qadirdon do'stlarimsiz hayotimni tasavvur qila olmayman. Unda tanishib ol. Pechenya et. Pechenya net. Salom. Bu esa pechenya chat. U nima yeb qo'yapti? Kroka, nima? Chat. O'ldiring ularni. To'xtalating! To'xta, yaramas! To'xta! To'xta, yaramas! Meni ham kutib turing, janob Kroker! Afsuski, hammasini yeb qo'ya olmadim. Shiringina ekan, qornim esa och. Ularning do'stini yeb qo'ydingiz. Yetib kelishyapti. To'xta! Hozir men seni...
Hoş geldin qayoqqa. Uni aytishcha Elmer ko'prik ortida shu tomonda yashar ekan. Rahmat, rahmat. Rahmat. Ishlarimiz yaxshi ketyapti. Tuti! Tuti! Timi! Timi! Sizlarni topganimdan shunchalik xursandmanki. Tuti, senga bir gapni aytishim kerak. Rostdanmi? Nima ekan? Qochdik! To'xtalaring, shunday. Hoziroq to'xtang. Aks holda holingiz voy. To'xta. Mana bo'lmasa. Mana. Qochqon! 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 Tezroq. Bu ne kadar? Kaçan simiz? Gülhan yokunuşunu tülegen bulurdum. Bunun için sakalı tayakçamız işler şükerek. Şunu hareket edemem. Ama dini versin Timmy. Hazır çeyse. Bir kurup koyayım. Çadırlarımız soğuktan asaydı. Vay. Hazır ısınmasam ulup kalamam. Gülhan yok olganımda mı? Onu yok Seyhan. Toshlar va qordan boshqa hech narsa yo'q-ku. To'g'ri aytibdi. Hammamiz sumalakka aylanib qolamiz. Timmy aytdimi? Uddasidan chiqadi albatta. Uddalaysan, to'g'rimi? Uddalayman, xavotir olmanglar. Qorbobani o'ziga keltirmoqchi bo'lganda ham shunday degandi. Buni chodir o'rnatishni ham uddasidan chiqmagan pakana gapiryaptimi? Sinib olish uchun bir-birimizga yaqinroq o'tirishimiz kerak. Buncha sovuq bo'lmasa. Bolalar, bolalar, uchqun ko'rindi. Barakalla Timmy, sen uddalaysan Timmy. Yonmayapti, barglar ko'l ekan. Mana. O'zimga tegishli narsalarni birovga berishni yoqtirmayman, ammo foydasi tegishi mumkin. Bu ko'mirni qayerdan olgansiz? O'zing nima deb o'ylaysan? Qorbobodan. Janob Kroker, quloqsiz bolalar ro'yxatidan hech ham tushmagan. Rahmat janob Kroker. Arzimaydi. Bu boshqa gap. Qanday yaxshi. Meni yonimda hech qachon bunchalik ko'p odam bo'lmagandi. Qand bo'lagi. Uni har ehtimolga qarshi cho'tagimga solib qo'ygandim. Men ham odatda cho'tagimga qand solib yuraman. Yaxshi gap, to'g'rimi? Bolalar shirinlikka o'ch bo'lishadi. Buni ustiga cho'ntagiga solib yurishadi. Ammo do'stlashib oldik deb o'ylama. Shunchaki qand uval bo'lishini istamaganim uchun oldim. Gulxon yoqqaning zo'r bo'ldi, Timmy. Rahmat. Yoqolganimga hali ham ishongim kelmayapti. Sehr ishlatmasdan ham tilagimni amalga oshira olding. Ha? Shunaqa o'xshaydi. Bunaqasini hech qachon ko'rmaganman. Yangi ruhining kuchi qorbobo morga kirgandan ko'ra tezroq tushmoqda. Qorbobo, qayerdasiz? Yurgen sizga sut bilan shirin pechenyalar olib keldi. Qorbobo degani kim? Men soqolli ajdahoman. Nega bu shaharda otlar yo'q? Ertaga yo'lga chiqishimiz kerak-ku, axa. Xo'p, ertaga yo'lga chiqamiz. Ertaga yo'lga chiqamiz. Qayg'udan qalin bormoqda. Nima deding? Yangi yil qayg'usi. Qorbobosiz yangi yil ruhi uni to'xtatib qolishga kuchi yetmayapti. Bu nima degani? Bu Timmy Turnerning vaqti tugayapti degani. Azizam, meni mashhur yangi yil pirogim tayyor. Sen yoqtirganingdek tayyorladim. Bu meni jonatilim. Ha. Voy. Negadir yig'lagim kelyapti. Meni ham. Archamiz juda chiroyli. Bunga bir qara. Nima farqi bor? Hayot azobdan iborat. Nima bo'lyapti? Nega bunchalik xursandsizlar? Wow.
Doğru aytyapti. Nega o'zi xursandchilik qilyapmiz? Ketdik. To'xtanglar. Qayoqqa ketyapsiz? Ketmanglar. Birdan yengil tortdim. Mana, dahshat ko'prigiga. Bundan o'tish kerak. Tekshirib ko'ramiz. Ehtiyot bo'linglar. Bu ko'prik bizni ko'tarolmaydi. Boshqa yo'l topish kerak. Bu ko'prikni undan o'tish uchun qurishmagan. Boshqa yo'l yo'q. Yangi yilga ozgina qoldi. Nomimni ro'yxatdan o'chirmasam bayram hech kimga tatimaydi. Balki uni bir kunga sursakmikan? Xavfsiz ekaniga amin bo'lish uchun birinchi bo'lib men o'taman. Elflarni birinchi o'tkizsak bo'lardi. Voy. Lavaku? Nishaldagi o'xshaydi. Bu yerkan shirinlikni qayerdan olishlariga doim qiziqardim. Men baribir o'taman. Timmy. Ehtiyot bo'l. Undan aytan Timmy. Xotirjam bo'l. Ehtiyot bo'l. Timmy. Ehtiyot bo'l. Timmy, ehtiyot bo'l. Timmy, hozir yiqilib tushasan. Rahmat, Puf. Men yoningga ketyapman. Yo'q, unday qilma. Menimcha boshqa chorasi yo'q. Qaranglar. Ana ular. Olqa! Yo'q. Tezroq. Tezroq, tezroq. Bola qolinglar. Voy. Qochib ketyapti. Tezroq yuguringlar. Biz shu yerda ularni chalg'itib turamiz. Nima? Tezroq, yetadi qoldik. Bola qolinglar. Ularni yo'q qiling. Ularni. Beramiz bitta voylar. Voylar. Tezroq o'tinglar. Bo'ldi, pastga qarama. Timining cho'ntagiga kirib olamiz. Bolalar, tezroq. To'xtanglar. To'xtanglar. Orqaga qaytinglar, yoqsa arqonni kesib tashlayman. Mahkam ushlab turdim. Arqonni qo'yib yuborma. Bo'ldi, kuningiz bitdi. Janob Kroker, tezroq. Botinkamni ip yechilib ketdi. Men bunday narsalarga doim e'tibor beraman. Jonar, ko'z oynagim haqida aytdim, lekin yana bitta sirim bor. Men qizil sochimni doim bo'yatib yuraman. Mahkam ushlang, sizni qutqarib qolaman. Ishlayapman. Naqadar taqshat, u meni eng yaqin do'stim edi. U harakat qilgandi. Bayramni saqlab qolish uchun jonini fido qildi. Doim Tyornerning qulashini ko'rishni orzu qilardim, ammo hozir bu menga yoqmayapti. Qilib chiqding. Qorbobo menga aytgandi. Bu shirinliklar qiyin ahvolda yordam berar ekan. Sen yana ko'rib turgandan xursandman, Timmy. Aytgancha, mendan $3 qarz olma. Seni ko'rishdan umidimni uzgandim. Xo'sh. Yetib kelganga o'xshaymiz. Katta elf. Elmerning uyi. Elmerning uyi. Bu yerdan yo'qoling. U quloqsiz bolalar ro'yxatining soqchisi.
Meni bezovta qilmang. Yetib keldik. Aslo. Juda ham mehmon do'st ko'rinadi. Nima sen aytasan? Jonalaring. Mayli, bir urinib ko'raylik-chi. Uyda hech kim yo'q ekan, qo'y. Nima? Parijga kelib qoldikmi? Qiziq, nima bu? Tish kalbagich. Bu yerga kelganimizni bilarmikin? Kiraver, Timmy Turner. Meni ismimni qayerdan biladi? U hamma narsani ko'rib turadi. Hamma narsani biladi. Nega bunda pishirgan keks quruq bo'lishini ham bilarmikin? U tuxum qo'shishni unutib qo'yadi. Yo, tavba, u to'g'ri gapirdi. Yaqin kelmang. Janob Elmer, bir daqiqa vaqt. Vaqt ajratayimi? Katta elf Elmerning uyiga kirishga qanday haddingiz sig'di? Hamma narsani ko'raman va bilaman. 100 yillardan beri qaysi bola aqlli va qay biri quloqsiz ekanini hal qilaman. Ba'zan bezor qiluvchilarni ham ajrataman. Aytgancha, ularga kelsak, ishlaring qalay, Denzel Crocker? Yomon emas. Bo'lmag'ur qiliqlaringni birovlarga to'nkab yuribsanmi? Yaqin kelmang. Bilasizlarmi? Nafaqat qorbobo hammani ko'rib turadi. Men kechasi kim uxlayotganini, kim bedor ekanini bilib turaman, xo'sh. Nega keldinglar? Kechirasiz, Elmer. Kelishga majbur bo'ldik. Xatolik yuz bergan ko'rinadi. Bilaman, bu g'alati eshitilish mumkin, ammo meni quloqsizlar ro'yxatiga qo'shib qo'yishdi. Meni ham. Biron chorasi bormi? Bayramni asrab qolish uchun nomimni ro'yxatdan o'chirish kerak. Buni bilmaydi deb o'ylayapsanmi? Ha, albatta, uzr. Kechirasiz, o'chirishning iloji bormi? Buning uchun hamma narsaga tayyorman. Men ham deyarli hamma narsaga tayyorman. Nomingni o'chirishni bir yo'li bor. Qo'rqinchli g'ish ajdahosini yengishing lozim. Hazillashdim. Qish ajdahosi yo'q. Bir kulay dedim-da. Rosa qo'rqdingiz-a? Janob Elmer. Bizga yordam bera olasizmi? Vaqtimiz kam qolgan. Vaqtmi? Bu yerda meni vaqtim ko'p. 78 yildan beri tish kovlagichdan Eiffel minorasini yasab o'tiribman axir. Bugun uni tugatdim. Bir ko'rasizlarmi? Vaqtimiz yo'q. Qaytishimiz kerak. Chatamas. Yo'q. Nega men bu ro'yxatga tushib qoldim? Men faqat tilaklarni amalga oshirib, odamlarni xursand qildim-ku. Seni bunga aloqang yo'q, Timmy. Hamma ishni yordamchilaring bajarishdi. O'zing uchun bir tilak tilamagan bo'lsang ham, boshqalarning orzularini keyin nima bo'lishini sira o'ylamay, ro'yobga chiqargansan. Meni parkga tushirib qo'yinglar. Yordam beringlar. Yaxshi ish bo'lmadi. Qoyil. Voy, hamma yoqni yoqib yuboribdi-ku. Millionat. Eng asosiysi qoldi. Sen. Hozir topamiz, mana. Qorboboni yo'q qilib, millionlab odamlarni bayramdan mahrum qilmoqchi bo'lding. Bolalar, nima bo'lyapti? Ehtiyot bo'l. Baxtsiz tasodif. Bunga aminmisan? Haligi... Ha, bu tentaklik edi. Tasodif emas. Maqtamoqchi bo'ldim. Bunday tugashini bilmagandim. Shuni aytyapman-da, bir narsani bilib qo'y, agar sehr ishlatadigan bo'lsa, mas'uliyatini ham unutmaslik kerak. Muammolar tug'iladi demoqchi edim, ammo seni gaping ham to'g'ri. Bo'ldi, sarsatani bas qilaylik. Menchi, ro'yxatdan o'tishim uchun nima qilishim kerak? Mehrli bo'lishing kerak. Menga to'g'ri kelmaydi. Ketdik. Ha, hammangiz keting. Qimmatli vaqtimni olyapsizlar. Quloqsizlar ro'yxatidasiz va doim u yerda qolasiz. Buni bilaman. Chunki men Elmerman. Elmer hamma narsani ko'radi. Hamma narsani. Hamma narsani.
Hamma narsani. Hamma narsani. Hali ham ko'rinib turibsiz. Voy. Kech qolganga o'xshaymiz. Kechiringlar meni. Buni yomon joyi yo'q, Tyornar. Men butun umr shu ro'yxatda bo'lganman. Kimga aylanganimni ko'r. Qo'lingdan kelganini qilding, Timmy. Sen bilan faxrlanaman. Men ham sen bilan faxrlanaman. Jingle, Mahmadona. Eplay olmadim. Bayram buzildi. Hammasiga men aybdorman. Meni kechiringlar. Jim bo'ling. Bu mitti odamning aytgan gaplariga tupurdim. Timmy Turnerni avval yoqtirmagan bo'lishi mumkin, ammo u jonimni asrab qoldi. Sharchalarni va pakana elflarni ham. Voy. Men seni hozir bu gnom nima deyotganini bilmaydi. Bayramni qutqarib qolish uchun hayotingni xavfga qo'yding. Men aslo bunday qila olmasdim. Lekin sen harakat qilding. Barakalla. Rahmat, janob Kroker. Janob Kroker deyishing yoqadi menga. Yura qol. To'xtanglar. Bu g'alati tuyulishi mumkin, ammo Kroker aqlli gap aytdi. Asosiysi, Timmy Turnerning mehri tosh qotgan yurakni ham eritgani bo'ldi. Bu esa juda muhim. Kroker aqlli gap aytdi deganingizning o'zi yetarli. Timmy, ezgu ishlar bilan nom chiqargan inson bu olamni yanada quvnoqroq qilishga qodir. Dunyoda sen kabi odamlar ko'p bo'lgani yaxshi. Menga ber. Mamnuniyat bilan Timmy Turnerning ismini quloqsiz bolalar ro'yxatidan o'chiraman. Qo'ying. Bo'ldi. Yetarli. Barakalla, Timmy. Tabriklayman, Timmy. Qo'ying. Minnatdorman, janob Elmer. Hammasi yaxshi, ammo qanday qaytamiz? Ha, bu yerga kelish uchun ancha vaqtimiz ketdi. Chanamni beraman. Olg'a. Qani, o'tiring. Elf Elmerning tekin qog'oz xaltachalari. Qog'oz xaltacha? Buni nima qilamiz? Oq yo'l. Yasagan minoramni kim buzdi? Bu kuchukcha senga. Senga esa. Mana bu. Qanday yaxshi. Shimoliy qutb. Bayramni qutqaramiz. Olg'a. Bolalar, bir ko'rib qo'ying. Meni ro'yxatdan o'chirishdi. Qani, hamma ishga. Ayiqchalarga ko'z tikib qo'yish kerak. Bu sovg'alarni qutilarga joylash kerak. Sen qo'g'irchoqlarni taqla. Sen paypoqlarga o'yinchoq sol. Ana robotlarni to'xtating. Yonib ketmasin yana. Qo'rqmang do'stlarim, hammangizni qutqaraman. Kimiga bir qaray, haqiqiy qorbobo bo'lib qopti. Qorbobojon, menga o'yinchoq sovg'a qiling. Yangi kirishiga bir soat qoldi. Elektr bo'lmagani uchun ulgurmayapmiz. Osmonda quyuq bulut bo'lgani uchun qorbobo chanasi shimoliy qutbdan uchib keta olmaydi. Qalay? Shundan ishimiz ko'p, ammo sehrli tayoqchasiz ham ezgu ishlar qilsa bo'lar ekan. To'g'ri, albatta tayoqcham. Kosmo, bu shunchaki mubolag'a edi. Voy, kechirasan tayoqcham. To'g'ri aytasan, Timmy. Agar birlashsak, hammasiga ulguramiz.
Doğru mu bolalar? Doğru. Men ham yordamlashaman. Qorboboning yonida bo'lmasam bo'lgani. Meni ovlamoqchi. Yordam bering. Agar yangi yil ruhi generator ishlab ketsa, osmonda tunlik hosil bo'lishi mumkin. O'shanda chiqib ketamiz. Shunday qilamiz. Bolalar, qorbobo ustaxonasi nimaga qodir ekanini bir ko'rsatib qo'yaylik. Ularga joylang. Qanday yashayap? Sen qo'g'irchoqlarga qara. Muammo tug'ildi, Timi. Bug'lar yo'q. Tushunmadim. Kim ularni qo'yib yubordi? Kimning ishi bu? Buni kim qilgan bo'lsa, o'shani ayblash kerak. Ular tushloqchi ekan. Bug'larsiz qanday uchib ketamiz? Tunnel yopilib qolsa, sira uchib keta olmaymiz. Bug'larga kim buyurtma berganda? Qoyil bolalar, chanani bunga ulaymiz. Tezroq Timi, bir qara. Tunnel yopilyapti. Mo'jiza-ku bu. Oyim kecham old o'rindiqda o'tirishimga ruxsat bermasdi. O'xshamasa ham aytib qo'yay. Sen eng zo'r vaqtinchalik qorbobo bo'lding, Timmi. Sizlar bo'lmaganingizda hech nima qila olmasdim. Kelasi yilam shuni qaytaramizmi? Sen yonimga o'tirasan, men rulni boshqaraman. Timmi Chodir. Yo'q. Timmi qorbobo. Parvozga tayyormisan? Olg'a! Olg'a yurgan! Olg'a! Olg'a bomba! Olg'a kosmo! Ketdik! Qoyil qildimmi, Puf? Qani bolalar, boshladik. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Yangi yilingiz bilan. Yangi yiling qutlug' bo'lsin, Mus. Rahmat, qorbobo. Qoyil, qorbobo zo'r sizda. Rahmat, qorbobo. Yangi yiling qutlug' bo'lsin, Timining onasi. Tushga nimalar kirmas ekan, ha? Salom, bolalar! Yangi yilingiz bilan, qorbobo!
Sizlerini hem tebrikleyman. Şaşmayın ki. Yangi yil. Hali qiladigan ishimiz ko'p-ku. Hammasi tayyor. Yangi yil. Meni esimda yo'q. Qariyotgan bo'lsam kerak. Hozir kiyinaman-da pastga tushaman. To'g'risini aytsam, dahshat ko'prigida hammani aynan men qutqarib qoldim. Yoshingizni yilda bir marta yuvasizmi? Hozir tutasiz. Afsuski, sen quloqsiz bolalar ro'yxatida qolding. Ammo bu senga sovg'a berilmaydi degan emas. Bu meni birinchi yangi yil sovg'am-ku. Qanday ajoyib. Menga juda yoqqandi. Rahmat. Yordamlashing. Endi yangi odamga aylandim. Denzel Crocker. Galstugin chiroyli ekan. O'z nomimdan va barcha elflar nomidan sizlarga minnatdorchilik bildiraman. Vonda, Kosmo va Puf. Bizlarni qutqardingiz. Yangi yil bayramini ham saqlab qoldingiz. Ha, mayli. Endi janjalingiz sababini aytarsiz? Albatta aytamiz. 2000 yil avval sharjalar parmalovchi asbobimizni olib qaytarib berishmagan. Qaytarganmiz. Uyingiz ostonasiga qo'yib qo'yganmiz. Ha. Bu hozir esimga tushdi. Uzr. Aytgancha, uni olganimizda buzilgan ekan. Bari shumi? Ha, ama endi hammasi joyida. Elflarni yaxshi ko'raman. Yangi yiling bilan Tutti. Yangi yiling bilan Timmy. Bu filmni suratga olish jarayonida hech bir sharcha yorilmadi. Men qo'limni kesib oldim. Qoyil. Muz qaymoq. Yangi yilingiz bilan.